Bular. Sana qancha kutdimmi? O'zbekiston jaqdimi? Biz uzoq kutgan kunlarga ham yetib keldik. Erka bilan To'xtar va Gold Toshkentda to'qnashdi. Va alaykum assalom. Shotdimi brat? Gold Erka bilanga ochiqchasiga jang qachon ekanligini aytdi. Erka bilan To'xtar esa jangni mart oyiga belgiladi. Boy qachon boy? Qachoncha o'zi? Boy, sen uchun men Tailanddan keldim. Da? Ha. Men O'zbekistonga keldim sen ishga. Давай. Qachoncha o'zimiz? Любой o'rayman. Martmi? Mart. Mart chiqasizmi? Ha, mart. Kel, aka. Давай. Albatta biz Goldga omad tilaymiz va jangni katta intizorlik bilan kutib qolamiz. Bundan tashqari Erka bilan To'xtar va Timur Nikulin o'rtasidagi face to face jarayoni ham bo'lib o'tdi. Yerga bular! Qozog'iston! Ishonasizmi, ushbu jarayonda Erka bilan To'xtarni qo'llab-quvvatlaydiganlar juda ham ko'p ekan. Opposisyonda Timur Nikulin, qatnashimi? Yerga bular qatnashimi? Albatta bu holatni Kurantil ajoyib ta'rifladi. Bular. Sana qancha kutdimmi? O'zbekiston jaqdimi? Va alaykum assalom. Shotdimi brat? Boy Boy qachon boy? Qachoncha o'zi? Boy, sen uchun men Tailanddan keldim. Da? Ha. Men O'zbekistonga keldim sen ishga. Давай. Qachoncha o'zimiz? Любой o'rayman. Martmi? Mart. Mart chiqasizmi? Ha, mart. Kel, aka. Давай. Qadrli do'stlar, videoni ko'ring va albatta o'z izohingizni kommentariy yozib qoldirishni aslo unutmang. Siz kimni qo'llab-quvvatlaysiz? Gold yoki Erka bilan? Assalomu alaykum. O'zbekiston jaqdimi? Boy, yo'l ukamni o'zi sen bilan gaplashadi. Erki bilan aqli ham kuchi ham yetadi. Uka sen qozog'i bilan gaplash, men tojik bilan gaplashaman. O'zbekistonliklar shapaloq bermaydi. O'zbekistonliklar mehmon qiladi, go'sht beradi. Butun yil davomida hamma vizov tashab, yil oxiriga kelib, jang qilyapti o'zbek bilan. O'zbekga podдержка desa, hamma jim turibdi. Erka bilanga podдержка desa, hamma baqirib yotibdi. Xullas, mayli, ikkalasiga ham omad. Erka bilan молодец, приехал, красавчик. Qolganni ertaga ko'ramiz. Nikulin, я за тебя. Надеюсь, ты выиграешь, потому что потом мы должны будем встретиться с тобой.